Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mahmud Uz kanalining obunachilari, ashaddiy chorva ishqibozlari. Akalar, ukalar, hafta kuniga dam olish kuni bo'ldi. Yakshanba 2026-yilda 16-avgust sanasiga Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Qo'rg'ontepa chorva bozoridan hayvonlarimizni ma'lumotlarini berishni boshlavordik akalar. Xudo xolasa hammamizga yakshanba tongi fayzi, barakotli, xayrli bo'lsin inshaalloh. Alloh qodir qilgancha sigirlarimizni ma'lumotlarini birinchi qismiga berib olsak, keyingi qismlarga Xudo xolasa yosh ko'chat novvoslarimiz, undan keyin bog'ma buqalar, yosh xunojinlar, bo'g'ozlar, keyin qo'ylarimizni ma'lumotlarini Alloh qodir qilgancha sizlarga yetkazib qo'yamiz. Akalar, sigirlarimizni ma'lumotlarini berishni boshlab yubordik. Bitta-bittadan layklarni bosib, поддержка da duoda bo'lib tursanglar bo'ldi. Akalar, Xudo xolasa mana sigirimizni ma'lumoti egasi bo'lsanglar, onamiz bo'ylari 1.35, 1.40 atrofida. O'zi o'tavering aka. O'zi o'ta bahaybat narsa ekan. Mana odamni o'tirishini qaranglar. Aka, mol sizdanmi sigir? Bo'g'ozmi aka? Necha oylik? 5 oylik. Nechinchi qorin? Uchinchisiga. Sutini nechta? 20 ta. Akamiz sutini 20 ta deyapti. Aka, bozor narxi bermadimi hali? Yo'q, hozir olib keldim. Necha pul deyapsiz aka buni? 70 million xayri kami ham bor a. Aka, mol yeyish sog'lomligi bir hafta 10 kun sinashaveradi. 15 kunga berilaver ekan. Qiziqqanlarga telefon nomer beramizmi aka bunga? 97lik. 747 747 40 70. 40 70. Akalar, aytilgan telefon nomerlarga telefon qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdosi bor. Kelishilsa dastlabkasi chiqadimi aka buni? Beramiz dastlab. Qilib beriladi kelishilgan holda. Bozoringizni bersin aka. Keyingi sigirimiz ma'lumotlar. Bu sizdan emasmi aka? Bu ham sizdan. Bu nechi pul deyapsiz aka buni? 50 million ozgina. 50 million xayri kami bor. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa necha oylik? 2 oylik. Narigisi 5 oylik. Bunisi? Ha, u 40 million kam. Bunisi 40 million kam bor ekan, 5 oylik. Birinchi qorinda bu nima? Birinchi qoringa. Akalar, aytilgan telefon nomerlarga chiqib qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdosi bor. Dastlabkisi xudo xohlasa kelishilgan holda vodiyga chiqaveradi aka. Bozoringizni bersin aka. Hop, ana mana. Yana bitta sigirimiz. Sigir kimdan ekan akalar? Egasi bormi? Sizlardan emasmi aka? Bu sigirimizni egalari yo'q ekan akalar. Xo'p. Mana shu sigirimizni ko'rsatib ko'ramiz akalar. Bolasini ovozmi aka buni? Nechinchi bolasi bu? Birinchisi. Ha? Sutini nechtaga beramiz buni aka? 8 ta 9 taga. 8 ta plyusga berilar ekan, birinchi tug'masi ekan, bolasi novoz. Necha pul aytyapsiz aka bunga? 70 xayri kami bor. Mol yeyish sog'lomligi bir hafta 10 kunga sinashga olinaveradi. Qiziqqanga telefon nomer beramizmi aka bunga? Ayting aka. Ha, telefon yoddan bilmaysiz. Akalar telefon nomerlarini yoddan bilmaydigan akalari ketib qolgan ekan. Ma'lumot o'ndan ma'lumot. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, navbatdagi ma'lumotimiz mana buzoqcha. Aka, nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Aka, sutini nechtaga beramiz buni? 10 taga beramiz. 10 taga. Akalar 10 taga berilar ekan suti. Ikkinchi bolasi xunojin akalar. Nechi pul deyapsiz aka buni? 45, xayri kami bor. Bozor narx bermadimi aka? 39 berishdi. Telefon nomer beramizmi qiziqqanlarga aka? Ayting. 97lik. 97lik. 665 19 82. 09 82. Akalar, aytilgan telefon nomeriga telefon qolgan ma'lumotlari akamizni o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Aka, kelishilsa dastlabkasi chiqaverami? Dastlabki ichida. Dastlabkasi ichida qayerga? Andijonga, vodiyga? Vodiyga. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, aka, keyingi sigirimizni ma'lumoti. Bolasi bor ekan. Bolasi novvos ekan. Nechinchi bolasi? Uchinchi. Sutini nechta beramiz aka? 15 taga. Akalar, sutini 15 taga beraveramiz ekan. To'rtta yerini to'rt joyda xudo xolasa. Necha pul aytyapsiz aka buni? 55 million. 55 million xayri kami bor. Mol yeb ichsa sog'lomligi. Yo'q, pulni olib qolib olaveradi. Pulni olib qolib sinashaveradi bir hafta 10 kun. Bunisi ham sizdanmi aka? Buni nechtaga beramiz sutini aka? Buni ham 15 ta aka, Bu ikkinchi ham- bolasi aka, bolasi xunachi. Bu ham 15 taga ekan akalar, ikkinchi bolasi. Buni bolasi xunajin ekan akalar. Bu nechi pul deyapsiz aka buni? 50 million chekamiz. 50 million xayr ekan bor. Qiziqqanlarga telefonini beramiz aka bularga. 23 215. 95lik 023 15 15 a. Akalar aytilgan telefon nomeriga telefon qilgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Aka dastlabkasi chiqadimi buni? Chiqadi, xudo xohlasa kelishilgan holda. Akalar dastlabkilari xudo xohlasa vodiyga bemalol kelishilgan holda chiqar ekan. Bozoringizni bersin aka. Keyingi sigirlarimizni ma'lumotlariga o'tamiz, xudo xohlasa. Aka bolasi nima buni? Novvosmi, xunajinmi? Ha? Aka dumingni ko'tar. Xunajin ekan aka bolasi. Bir 2 kunlik bo'ldi shekilli o'zi ham. Nechinchi bolasi aka buni? Uchinchi bolasi. Sutini nechtaga beramiz aka buni? 11 ta. 10 ta plyus kelgan yana uning suti. Uchinchi bolasi. Nechi pul deyapsiz aka puli? 45. 45 million xayri kami bor ekan akalar. Aka qiziqqanga telefon nomer beraveramizmi bularga? Ha, egasi yo'qmi? Ma'lumot undan ma'lumot egalari ketib qolibdi, akamiz ushlab turgan aka. Bozoringizni bersin aka. Mahmud o'z aka. Akalar xudo xolasa bolasi nomosidan so'raganlarga bolasi nomosidan. Aka hormanglar, charchamayapsizlarmi? Aka nechinchi bolasi bu? Uchinchisi. Sutini nechtaga beramiz buni? 12 taga. Akalar sutini 12 taga berilar ekan, uchinchi bolasi ekan, bolasini ovoz. Aka nechi pul aytyapmiz narxini? Narxi nechi pul deyapmiz? 45 xayr ekan bu. Bozor berdimi aka? Hali pul berishmayapti aka. Telefon nomer beramizmi qiziqqanlarga? Bozor sotamiz a. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, keyingi mana Rossiyskiy so'raganlarga sutga boqadigan. Aka sizdanmi mol? Kimdan aka egasi bormi? Sizdanmi tamom? Bu bo'g'ozmi bu? Ha, bolasi bormi? Ha, bolasi bor ekan. Narigini emib qo'yapti bolasi. Bolasi bir o'zi sigirini emayapti, o'g'illayapti sutidan. Xunachidan ekan akalar. Ortiq nechinchi bolasi bu? Uchinchisi? Uchinchi bolasi ekan akalar. Nechi pul deyapmiz buni ortiq? 50 million xayri kami bor. Mol sog'lom yeb ichdi bir hafta 10 kunga berilaverami? Telefon nomeri qiziqqanlarga beramizmi buni telefon qilishsa ham? Ayting. 70'li, 70lik 20, 64, 020 66, 61 66 64, Ha, 64 66. Akalar aytilgan telefon nomerlarga telefon qilgan ma'lumotlari Xosh tog'am o'zidan olinadi, onlayn savdolari bor. Kelishsa dastlabki qilib berilaverami vodiyga? Qilib berilaveradi. Bozoringizni bersin Xosh tog'a. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tib olamiz, xudo xohlasa akalar. Mana senga olam olam gul. Bumi bolasi? Novvos ekan. Nechinchi bolasi bu? Uchinchisi. Sutini nechtaga beramiz sutini? 13 taga. Akalar 13 ta suti bor deb aytilyapti. 10 ta plyusga deb olinaveradi xudo xolasa. Narxi nechi pul deyapsiz buni? 48 million. Xayri kami ham bor. Mol sog'lom, bir hafta 10 kun sinashga berilaverami? Telefon nomerlarchi? 99 790 15 12. Akalar aytilgan telefon nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari ukamizdan olinaveradi, onlayn savdosi bor. Dastlabki chiqami kelishilsa? Chiqadi, xudo xolasa, bozoringizni bersin. Akalar, xudo xolasa keyingi ma'lumotlarimiz. Bolasini ovozmi nima bu? Nechinchisi? Uchinchisi. Sutini nechta beramiz? 10 ta. Akalar suti 10 taga berilaverar ekan. Sasovlari ham o'zi ham 1 gektar, 1 gektar ekan akalar. Bozor narxi berdimi? Nechi pul aytyapmiz? Ne qancha? 43 kami bor a? Mol sog'lom. Bir hafta 10 kun sinashga berilaverami? Telefon nomerini beramizmi qiziqqanga? Ha, nomerlar bitta, xudo xohlasa. Hammasi bittami? Bitta. Akalar, hozirgi aytilingan ma'lumotlarimizdagi aytilingan telefon nomerlariga bunga, bunga, bunga qiziqqanlar shu nomer telefon qilinadi. Buni bolasi Xunajin, Polvon Xunajin ekan. Buni suti nechta? 10 taga berilaveradi. Nechinchi bolasi bu? Uchinchisi. Bu ham. Bu nechinchisi bolasi? Bu ham ucha. Akalar, 4 ta sigir birda. Buni sutigi nechta? 10 ta plyus, ha? 10 ta plyusga berilaverar ekan. Narxi 43 million hali kam bor. Buniki bu ham 43, buchi? Hammasi 43 dan. 43 milliondan hali kam bor deb aytilyapti akalar, ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Telefon nomerini qaytarib qo'yaylik aka. 99 790 15 12. Akalar, eslatma bo'ldi. Telefon nomerlarimizga telefon qilinaveradi. Bozorlarni bersin. Opa. Hop. Aka, nechinchi bolasi buni? Nechinchi bolasi? Ucha? Sutini nechtaga beramiz buni? 15 ta suti bor deb aytilyapti. 12 taga, 13 taga sinashga berilaveradi. Narxi nechi pul deyapmiz? 65 million xayri kam bor deb aytilyapti ekan akalar. Aka, qiziqqanga telefon nomeri beramizmi? 97lik 096 03 03 nomerlarga telefon qilgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabki chiqadi aka. Aka, dastlabki chiqyaptimi? Chiqadi, xudo xohlasa. Bozoringizni bersin aka. Hop, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar. Ana oppoqdan so'ragan akalarimizga bolasi Xunajin. Oshtig'i nechinchi bolasi bu? Uchinchisimi? O'zi bo'g'oz emasmi? Bo'g'oz emasa? Oldi orqasini ko'rib qolasizlar akalar. Bolasini ko'rib qolasizlar aka. To'rtta to'rt joyda. Nechta suti bor buni? 10 litrga beraveramiz. Necha pul aytyapsiz ekan buni? 45 million. Xayr kami ham bor, xudo xohlasa. Molni bir hafta 10 kun sinashga berilaverami? Telefon nomeri beramizmi qiziqqanlarga? Telefon yo'q. Telefonlar yo'q ekan akalar. Ma'lumot o'rnidan ma'lumot. Bozoringiz bersin oshtaqa. Xo'p. Keyingi ma'lumotlarga o'tib olamiz. Bo'g'ozmi? Sun'iy qo'yilmagan. Sun'iy qo'yilgan, ha? Nechta tuqqan o'zi bu? Uchinchisi qonidami? Xudo xohlasa? Ha, to'rtinchisi qonida bo'ladi. Sutini nechtaga beramiz? 15 ta sog'ilyapti. Necha pul aytyapsiz aka buni? 60 million xayri kami bor deb aytilyapti. Mol katta akalar, ko'rib ko'rasizlar, mana odamdan sal pastroq turibdi. Telefon nomerini beramizmi qiziqqanga? Ayting. 97lik 165 11 61. Aytilgan telefon nomerlarga telefon qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinadi, onlayn savdosi bor. Kelishsa dastlabki chiqyaptimi? Vodiyga chiqaradi, xudo xohlasa. Bozoringizni bersin. Bolasi polvon bo'lsin, novvos bo'lsin degan akalarimizga. Aka, suti nechta buni? 13 ta 14 ta. Bolasi hali yemayaptimi? Beti yo'q ekan bolasi hali yemayotgan bo'lsa. Necha pul deyapsiz aka buni? 60 deyapmiz. 60 deyapmiz, xayri kami ham bor xudo xohlasa. Molni bir hafta 10 kun sinashga berilaverami aka? Berilaveradi. Telefon nomeri beramizmi qiziqqanga aka? Bozor sotamiz. Bozoringizni bersa aka. Mahmud o'z kanali aka. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Bolasi o'ta chiroyligidan so'ragan akalarimizga bu qarang bolasini. Bolasi Xunajin. Va molda egasi Hoji sizdanmi? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi. Suti nechta suti? 12 ta. Akalar, suti 13 taga berilaverar ekan. Uchinchi bolasi, ikkinchi bolasi dedi. Bolasi o'ta go'zal, chiroylikkina. Necha pul aytyapsiz ekan buni? 55 45. 45 million xayri kam bor deb aytilyapti. Bir hafta 10 kunga sinashga berilaveradi mola. Telefon nomer beramizmi qiziqqanlarga? Ayting. 90lik. 140 08 69 ha. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib, Hosh tog'amizdan qo'ygan ma'lumotlar olinadi, undan savdosi bor. Kelishilsa dastlabkasi chiqami? Dastlabki chiqaverami kelishilsa? Vodiyga. Kelib olib ketishaveradi. Bozorlarni bersin. Akalar yana bitta sigirimizni ma'lumoti xudo xohlasa. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Farmasiyasi yo'q. Ha, Egasi yo'q deydi. egasi yo'qmi? Ha, bo'ldi, bozoringiz bersin. Egasi yo'q ekan akalar. Hop, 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 hop. Hop. Bozorda turib qoldi-yu. Hoppa. O'tib oldim. Aka hormanglar, bo'g'ozmi bu? 5 oylik. Nechinchisiga? Birga. Birinchi qoringa bo'g'oz so'raganlar 5-oyi. 3-4 oy sabr qilinsa, xudo xohlasa o'ta chiroyli sigir bo'ladi. Aka, nechi pul aytyapsiz pulni buni? 60 million. Xayr kami ham bo'ladi buni? Qiziqqanga telefon nomer beramizmi aka? Sotamiz a? Bozoringizni bersin aka. Ona go'zallaridan chiqibdi-da bozoriga. Kimdan ekan bu? Sizdanmi aka? Bolasimi? Ha, bu bu bolasi emasmi? Bo'g'ozmi? Necha oylik? 3 oylik. Nechinchisiga? 5-qoringa bo'g'oz. Sutini soqqanmisizlar buni? Nechtaga beramiz? 15 litr sut sog'asiydi. Akalar 15 litr sut sog'iladi ekan, xudo xohlasa. 3 oylik bo'g'oz ekan. Nechi pul deyapsiz buni? Bu 30 million berishgan. O'zi nechi pul aytyapsiz? 45 kam. 45 kam bor deb aytilyapti. Osh tog'a bunga telefon qilsa ham sotaveramizmi buni? Sotaveramiz a? Bozoringizni bersin osh tog'a. Hop, akalar. Go'zalidan. Shundan so'raganmiz. Bozor bo'lyaptimi? Necha pul berdinglar? 30. 30? Hozir 16 millionga olganman. Bu bo'g'ozi qisirmi? Akalar, mana shu molimizni 30 million baholari bo'lyapti ekan. Necha pul aytyapsiz o'zi bunga xonim? Necha pul aytyapsiz? Aka 35 million yani. Bo'g'ozmi nima bu? Juma. Gumon. Nechinchi qoringa gumon? Ha, birinchisiga gumon, ha? Akalar bozorlari bo'lyapti ekan, bozorlarga xalaqit beramiz, ma'lumot o'rnida ma'lumot. 35 million xayr ekan bor deb aytilyapti ekan, birinchi qoringa gumon. 30 million bozorlari bo'lyapti ekan. Hoppa. Hop, hop. Sizdanmi aka bu? Bo'g'ozmi? Nechinchi oy? 3 oylik bo'ldi. Nechinchi qoringa? Uchinchisiga. Uchinchi qoringa bo'g'oz ekan. Suti nechta beramiz aka buni? 8 ta. 8 litr sutga beriladi ekan akalar. Hozir holat. Necha pul aytyapmiz aka buni? 40 million. 40 million xayr ekan bor deb aytilyapti ekan akalar, mana shu molimiz. Uchinchi qoringa bo'g'oz 3 oylik. Telefon nomer beraveramiz qiziqqanga aka? Ayting. 99 lik. 675 83 83 a? Akalar, aytilgan nomer telefon qilgan ma'lumotlarni akamiz o'zidan olinadi, onlayn savdosi bor. Aka, dastlabkisi chiqadimi, kelishilsa, vodiyga chiqaveradi. Bozoringizni bersin aka. Akalar, xudo xolasa, qo'ldan kelgancha Alloh qodir qilgan sizlarimiz ma'lumotlarini sizlarga manfaatli, foydali, qisqa va lo'nda qilib yetkazishga harakat qildik. Bozorda mol ko'p akalar, har bittasini ma'lumotini olishga imkon bo'lgani bilan sizlarni vaqtinglarni olmaymiz akalar. Kanaldan uzoqlashmang, bitta-bittadan layklarni bosib, duoda поддержка da bo'lib tursanglar, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar.